nimaga? Tuzimsan? Hayajonlanibsanmi jiga? Nimaga? O'tgandirsan, ha? Nima gap, tinchlikmi? Xullas og'ayni mana shu hamma sindoshlar, mana shu mana bolalar o'zimiz arzimasa ham pul tashashib to'yini yig'ib qo'yuvdik. O'shanga Muslim, Rahmat. pulni ber. Mayli, hamma nimadir kam ko'stiga, xarajatiga ishlatadi-da. Pulni ber. Bir minutga qarab bor. Tinchlikmi? Pul qolib ketibdimi uyda? Pul yo'q, ishlatib qo'ydim. Jinniroqmisan? Qatga ishlatding? Oyim operatsiyalarga yetmay qoldi. Srochniy bo'lib qoldi-da. Iltimos, bolalarga yetmay tur. To'yga qatdan bo'lsa ham topib beraman. Bolalar Muslim to'yiniga yig'gan pulimizni ishlatib yoribdi. Onasini operatsiyasiga. Jasur. Xafa bo'lma endi sana. Qolganlar xafa emas-ku? Yo'q, naborot. Ayb bizada ekan. Alloh uzr. Uzrni san emas. Biz so'rashimiz kerak. To'y deb sani uyingda nima ahvolligini to'g'risi bilmagandik. Yur ketdi. Boya bolalarning oldida gapira olmadim. To'yga 6 ta mashina gaplashib qo'yuvdim. Bunda o'ylab qarasam, 2 ta mashinada ham borib kelsa bo'lar ekan. Yana ham dori-darmonlarga ishlatasan. Ol. Yaxshi dam ol o'rtoq.